Yurtimiz Shahram G'iyosovning jangi qachon va qayerdan jonli efir ko'rish haqida ma'lumot berib o'tamiz. Akalar, shu videorolik boshida eslatib o'taman, bir don like bosib, podpisasi qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Agarda kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, biz videorolikimizni boshladik. Shahram G'iyosovning jangi O'zbekistonda namoyish etiladimi? Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, shun bo'la TV kanalida. Agarda kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisasi qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. 18-iyun tongida Amerika Qo'shma Shtatlarining New Orleans shahrida joylashgan Smoke King Center arenasida professional boks kechasi tashkil etiladi. Mazkur oqshomning Co-Main Event jangida yarim o'rta vazn toifasidagi o'zbekistonlik bokschi Shahram G'iyosov ringga ko'tariladi. Ham yurtimizga amerikalik Harold Calderon raqiblik qiladi. 12 raundga mo'ljallangan mazkur WBA elementar jangi O'zbekiston hududda qaysi telekanal tomonidan translyatsiya qilinishi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra bokschimiz ishtirokidagi jangni translyatsiya huquqi Zo'r TV telekanal tomonidan qo'lga kiritildi. Eslatib o'tamiz, boks oqshomining markaziy jangida amerikalik Regis Prager hamda Peru vakili Daniel Tazarilla o'rtasida kechadi. Jang 1.5 o'rta vaznda WBC chempionlik kamari uchun bo'lib o'tadi. Shahram G'iyosovning raqibi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam, Harold Calderon 1988-yil Amerika Qo'shma Shtatlarining Chicago shahrida tug'ilgan. Shu kungacha professional boksda 27 marotaba ringga ko'tarilgan. Shularning 18-tasi raqiblarini nokautga uchratgan. So'nggi jangini 2022-yilning sentyabrida Viktor Fernandesga qarshi o'tkazgan. Hamyurtimiz Shahram G'iyosov Calderonni mag'lub etsa, WBO chempionlik kamari uchun rasmiy va majburiy da'vogarga aylanadi. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham Shahram G'iyosov qomat tilagan holda biz videolikimizni yakunlasak, agarda sizga videolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.